Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar, Yoshlar radio kanalida ko'ngil dasturi, Kamina Kamoliddin Muhiddinov mikrofon qarshisida va bugun juda ham bir o'zim uchun, Yoshlar radio kanali uchun qadrli bo'lgan insonni dasturga taklif etganmiz. Avval men taniganimda bu inson faqat xonanda edi, hozir yangi qirralar qo'shilgan va bu haqida hali yana bafurja suhbatlashishga ulguramiz. Bugungi dasturimiz mehmoni bir qancha xalqaro festivallar, ko'rik-tanlovlar ishtirokchisi, laureati, rang-barang yo'nalishda ijod qiladigan va kuylay oladigan san'atkor, xonanda Doniyor G'oyipov. Doniyor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling, xush vaqt bo'ling. Juda ham xursand bo'ldim. Sizga mendan ham yaqinroq odam yo'q Yoshlar radiosida, lekin menga ham bugun bir sovg'a o'laroq sizni taklif etishibdi. Bugun kelib xabar topdim shu narsadan. Rahmat, juda ham xursand bo'ldim. Ertalabdan mana erta tong yaxshi kayfiyat bilan bugun shu xona Komoriddin aka bilan ko'rishaman. Yana rapam bilan ko'rishaman deb kelyapmiz mana. Ha, yana bir narsa Doniyor, menimcha o'sha siz bilan yaqinligimizni hisobga olib, hattoki o'sha oldindan ogohlantirish ham berishmagan. Bir tomondan xursand bo'ldim. Yana bir tomondan esa Dilbar Rajabova mana shunday tanlovni amalga oshirganlari bejiz emas. Demak, nimadir yangiliklar bor kamida. Familiyam bilan bog'liq bo'lsa kerak-da, g'oyib bo'lganim uchun g'oyibdan hozir mana shu yerga tashrif buyurdim. Balki o'zi internet tarmoqlarida, umuman sizni barcha manzillaringizda g harfi bilan yozilmaydi. Chunki ha, G'oyipov deb yoziladi. O'sha annaqadan kelib chiqib, nima desam ekan endi shuni. Endi sababi, buni sababi yaxshi. Bu savol hech qachon hech kim tomonidan berilmagan. O'sha annaqa deganim shuda. Chunki buni G'oyipov deb yozishimizning sababi chet ellarda bizni bir san'at hamkorlar, bir do'stlarimiz bor, boshqa. Ular YouTube'dan, boshqa mana ijtimoiy tarmoqlardan mani izlaganda ularda g harfi yo'q. O'shaning uchun bizni lotin tilimizda unaqa nafaqat harf, balki shu tovush ham yo'q. Tovush ham yo'q. Birgina fransuzlar bor, fransuzlarda r harfini g deyishadi. Endi shuning uchun qulay bo'lishi uchun G'oyipov deb yozamiz. Endi yangi qirra haqida gaplashishimizdan oldin bir narsani so'rab olmoqchiman. Kim sizni bunga burdi? Doniyor G'oyipov yaqin-yaqindan aktyorlik faoliyatini boshladi. Endi faoliyat demaymiz-u, ma'lum bir taklifga binoan, ma'lum bir o'sha loyihada suratga tushdingiz. Endi Komoliddin aka, bilasiz, biz shu san'at madaniyat institutida tahsil olganmiz. Shu asosiy yo'nalishimiz vokal bo'lsa, xonandalik bo'lsa, shu bilan birgalikda bizni yana ayrim darsliklarimiz bo'lganda, aranjirovka darsligimiz bo'lgan, bastalash, polifoniya darslari bo'lgan va shu bilan birgalikda kino san'ati, teatr san'atidan ham bizda diplomlarimizda ham yozilgan. U shu yo'nalishlar bo'yicha ham tahsil olganmiz. Bu qiziq bo'ldi. Mana shu 3 yil oldin, 3 yil bo'ldi, 4 yil bo'ldi deylik, seriallardan menga taklif tushdi musiqalarini bastalab berish. Musiqalarini bastalab berish jarayonida bir ko'p 4-5 ta seriallarga musiqa bastalab berdim. O'zim ijodimdan vaqtim bo'lgan vaqtda shu jarayonni olib bordik va birinchi serial Adolat tarozisi degan serial olindi. Shunda mafiya obraziga meni taklif qilishdi. Bilmasam, balki ijtimoiy tarmoqlardan etasiz, siz to'yxonalarga kirib borishda mafiya suvat qilib kirib borasan deysiz. Shunaqa vaziyatlardan ko'rib men shu obrazga tanlashdi. Va ma'qul bo'ldi, qani o'ynab ko'rdik. Shuni lozim topishdi va menimcha ijobiy bo'ldi bu narsa va keyingi seriallarga bu birinchi serial bir poydevor bo'ldi, keyingilariga yana bora, demak. Qora quti serialida mana bosh rollarda ijro etdik. Men nazarimda hammasi bitta serialda. Yo'q, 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 yo'q. Men ijtimoiy tarmoqda kuzatdim-da buni. Mana Adolat tarozisida Bobur Yo'ldoshev aktyor bilan birga bosh rollarda ijro etdik va Qobiljon Sotimov bilan. Undan tashqari mana Qora qutida esa Adiz Rajabov, Yulduz Rajabovalar bilan birgalikda bosh rollarni ijro etdik. Hozirgi kunda Intiqom alangasi, Asal Shodiyeva, Bahodir Murodov shu aktyorlar bilan o'sha ota o'lgan sahnasi bori
Oxirgisi? Yo'q, u 60-chi qism, lekin ota yo'q, oxirgi loyiha. Ha, oxirgi loyiha, intiqom alangasi. Ana shu sahnani yaxshi eslatdingiz. Bu juda ham bir ta'sirli, men uchun ham, siz uchun ham bo'lsa kerak. Juda endi yo'q, birinchidan ta'sirlidan burun uni o'ynab berish kerak-da. Ha, uni o'ynab berish kerak. Uni o'ynash uchun ana shu dard bo'lish kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Bu narsa yordam beradi. Yordam beradi. Endi xonandalikka qaytamiz hozir vaqtinchalikka. Endi men mezbon bo'lganimdan keyin albatta men tanlash imkoniyatini birinchi bo'lib qo'lga kiritaman va men eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im bilan boshlaymiz. Albatta. Sevgilim. Juda ham zo'r tinglaymiz va shu qo'shiqdan so'ng suhbatimiz davom etadi. Yoshlar radio kanalida bugun mehmonimiz Doniyor G'oyipov, xonanda, yangi boshlagan aktyor. Albatta. Bizdan uzoqlashmang yoshlarda. Farishtaga o'xshaysan. Juda ham zo'r, chiroyli, kayfiyatli tarona, romantik tarona. Romantik. Sevgilimsan. Jon dilimsan va xuddi mana shu ohangda yoshlar radiosi uchun jingle jarang sochib turadi. Endi qo'shiq 2016-yil yozilgan. Aha. Jingle 2019-da yozilgan. Yo'q, yo'q, yo'q. 21 22-danmidi? 21 bo'lsa kerak. Yo'q, 21-dan. FM yoshlarda. Ha, xullas men aytmoqchi bo'lganim, endi yangilari kerak endi. Ha, endi yangilarini jingillatishimiz kerak. Shuni harakatidamiz hozir. Xo'p, Doniyor, mana aktyorlik haqida gaplashayotgandik. Qalay ta'sir qildi sizga bu umumiy ijodingizga, kayfiyatingizga? Har holda qo'shig'ini aytib o'sha holatga kirishdan ko'ra to'g'ridan-to'g'ri uni ijro qilish boshqa narsa. To'g'ri. Endi birinchi serialda aktyorlik mahoratimni o'sha sinab rol o'ynaganimda menga ancha o'sha katta mahoratli aktyorlar, aktrisalar bilan birga ishlash jarayonida ko'p menga bir motivatsiya bo'ldi. Ulardan ko'p narsalarni olishga harakat qildim. Zero o'zim bolaligimdan juda ham Javohir Zokirov obrazlariga, aktyorlik mahoratiga qiziqqanim uchun yaqinda yana bir qiziq voqea bo'lib qoldi. Ko'p intervyularda ham aytganman, Javohir Zokirovga kumirim bo'ladi. Mana shu aktyorlik mahorati bo'yicha aytib yurganda shunaqangi vaziyat kelib qoldiki, Javohir Zokirov bilan birga bitta sahnada o'ynashga to'g'ri keldi va o'ynaganimizdan keyin menga shunday qaradilar-da, Doniyor, sizda qanaqadir o'zimni ko'rgandek bo'lganman. Sizdagi boyagi izuminkalaringiz, ya'ni sizdagi boyagi holatlaringiz, qarashlar, otsenkalar hammasi qanaqadir men o'zimni ko'ryapman deydi. Men aytdim, to'g'ri aytasiz, sizga tahlid qilganman boshida dedim. Hozirga endi seriallarda bemalol ijro etishga harakat qilamiz va juda ham ko'p jahon kinosini ko'raman. O'zimizni o'zbek filmlarimizni, tarixiy filmlarimizdan tashqari tarixiy jahon kinolarini ko'raman. Va har bir eng oxirgi ko'rgan filmingiz? Hozirgi kunda Muhtasham 100 yil, ya'ni Sultan Sulaymon, o'zi u Sultan Sulaymonni tarixiga o'qiganman va hozirgi kunda shu tarixda yozilgan bilan serialni solishtiryapman, lekin farqi juda ham katta-yu, 50-50 desak bo'ladi. Endi bu tomosha o'laroq qilingan narsa. Tomosha o'laroq qilingan narsa. Shuni ham hisobga olish kerak. Endi tarixiy degan joyini qo'shmasak ham bo'ladi shu joyda. O'sha shuni bilishni xohlaganlar ko'proq o'sha badiiy adabiyotlarga murojaat qilganlar. Murojaat qilar. Shunaqa. Endi yana kim biladi, u yerda ham nima gap, nima so'z bo'lgan hali? Xo'p, qo'shiq olamida nima yangiliklar? Qo'shiq olamida hozirgi kunda hozirgi kunda so'nggi ijodlarimizdan mana shu tojikcha, asli o'zi eroncha qo'shiqdan olingan, forscha, lekin tojikcha shu Najmiddin san'atkor, tojik Tojikiston sevimli xonandasining qo'shig'ini qandaydir bir aytkim keldi va buni bir yangi talqinda ijro qildik. Ya'ni kimki O'zbekiston sevimli aktrisasi Zuhra xonim Soliyeva bilan birgalikda. Ular ham birinchi bora, ilk bora qo'shiq aytishlari. Men o'zim studiyamda birga ishlab, ovozlarini azgina postanovka qilib birga shuni yozdik. Doniyor aka G'oyipov bilan
ashula yozgan edik studiyalarida, lekin katta sahnada birinchi bo'lib katta sahnada qo'shiq bilan chiqyapman. Va kutilmaganda shu qo'shiq Sen aziz va muqaddassan ayol konsert dasturida rejissyori Sadulla Abdullayev murojaat qilib qoldilar. Doniyor, biror bir qo'shiq duet qilsang bo'ladimi kim bilandir? Yani hani Fransuzca Esi tunik zisi pa diyen koşu. Böyle de Zuhra Hanım Saliba bilen etse böyle de mi Zuhra Saliba bilen etsem. Ay koşu aytadım o. Kana böyle iştip kursiyi böyle de mi ovası kanaka ozu diyor da. Böyle ki tajik şey aytkenimizi teşregendim. Böyle başka nersi aytmişle. Bana şunu aytasladım. Şunu tasdikladılar. Ve şu koşu ahmetli bölüp konsertke çıkıyordu. Ve adatta bana icadi cereyan bana şunu da asan keçiyen mümkün de doğru mu? Cüddayam asan keçti. Bu şunçaki yazdık bunu kayırgadır bir ayetiş üçünmez doğrusu şunçaki. Kızıkışke. Kızıkışke yazıp koyuyorduk. Şimdi hazır barça tinglovchilarimizni eğer kimde kim Zuhra Saliyeva'nın yaş tanısı hazır koşuk kandayı çıkan eken degen soval kızıktır yaptı. Biz elbette koşuğunu bugün takdim etmemiz. Anıqrağı hazır takdim etmemiz. Mana o'sha qo'shiq jarang sochishni boshladi. Doniyor G'oyipov, Zuhra Soliyeva duet. Digariman, asaliman, shabriyo basariman, dunyoyiman, dilbariman, maktubi xush kelishadoyiman. Yoshlar radio kanali. Doniyor G'oyipov bugungi mehmonimiz. Hozirgi qo'shiq Zuhra Soliyeva, aktrisa Zuhra Soliyeva bilan ijro etilgan. Endi Doniyor haligi aktyorlikka o'tib ko'rgandan keyin Zuhra Soliyeva ham ularni tortibman xonandalikka. Qo'shishini aytmoqchiman. Endi bu san'atni shu umumiy san'atni alohida-alohida bir yo'lakchasi. Shunaqa. To'g'rimi? Qirralari. Qirralari. Butun dunyo bo'yicha keng tarzda foydalanishadi. Albatta. To'g'rimi Doniyor? Albatta. Siz ham baribir shu narsalarni hisobga olgansiz-ku. Albatta. Mana masalan Adriano Celentano deylik. Juda ham zo'r mahoratli aktyor, lekin uni juda mashhur qo'shiqlari bor. Lashadami kantarini aytgan. Aslida u xonandalikdan boshlangan va ikki yo'nalishi juda ham xalqqa, dunyoga bir manzur bo'ladigan ijod bo'lyapti. Xo'p, endi yana qaysi biri ko'ngilda bor shu yo'nalishlarni? Sozandalik bor, xonandalik bor. Mana aktyorlik qo'shildi. Yana qaysi birini bir sinab ko'rsa bo'ladi? Bundan ortig'i yana qaysi bor edi o'zi eng? Yo, o'zi bo'ladi insonni ko'nglida qaysidir jihatlar. Endi hozir bir boshlovchilik qilib ko'rsam ekan desam sizga. Yo'q, yo'q, menga hech narsa qilmaydi. Yo'q, boshlovchilik qilish niyatim yo'q, lekin hozirgi rollaringiz, mana hozir ijro etilgan rollar ko'proq dramatikka to'g'ri keladi. Dramatik, to'g'ri. Siz o'zi hayotda ancha quvnoq insonsiz, lekin o'sha bir komik obrazni sinab ko'radigan darajada deb o'ylamayman. O'zi to'g'risini aytayim, aytib o'tmadim. Bu dramatik janrda boshlashimdan oldin men bir 2 yil, 3 yil bolalar dasturi aralash quralash. Ha. Komediyani, o'sha yumorni yo'nalish bo'yicha shu bolalar bilan ko'p rol ijro etganmiz. Endi u baribir yengilroqda. Bolalar dasturi, lekin yo'q. Komik yo'nalishda niyatim yo'q. Boshlovchilik. Misol mana bunaqa dastur bo'lsa olib borgan bo'lardi deydigani bormi? Yo'q. Boshlovchilik. Hozircha yo'q. Yo'q, hozircha emas, keyinchalik ham bo'lmaydi boshlovchilikka. Agar yaxshi taklif bo'lsa-chi, misol uchun, sizni qiziqtiradigan. Yaxshi, zo'r taklif bo'ladigan bo'lsa, men Kamoliddin Muhiddinovni taklif qilaman ularga. Bo'ldi, rahmat. Doniyor, mana dasturimiz ko'ngil dasturi. Ijodkor ko'ngil odami deymiz har doim. O'zi odatda shundan boshlardik. Albatta. Ko'ngildan nimalar kechmaydi, ko'ngilga nimalar kelmaydi? To'g'rimi? To'g'ri. Sizning ko'nglingiz qanday? Nozikmi, bo'shmi, qattiqmi? O'zi aslida mening ko'nglim sal narsaga juda ham ta'sirlanaman. Bu hayotimda ham endi mana ekran yoki bir sahnada bu narsani ko'rsatmaslikka harakat qilaman hayotdan, lekin juda ham ta'sirchanman. Kez kelganda shunaqangi ta'sirlanganimdan hattoki agar yon atrofimdagilardan bekitib balki ko'z yoshim qolishim mumkin, lekin bu sal narsa ta'sir qiladi. Lekin uni ta'sir qilmagandek ko'rsataman o'zimni.
atrofimdagilarga. Demak, o'sha aktyorlik mahorati shu yerda ham qo'l keladi. Qo'l keladi. Shu kerak-ku u. Albatta, qo'l keladi. Mana shu ko'ngil juda ham ta'sirchan bo'lgan sababam, masalan, arzimagan nimadandir ta'sirlanib shu uni evaziga uni alamini men o'sha kuy bastalab shu qo'shiqdan olaman yoki hozirgi kunda ba'zida qaysidir jihatlarni o'sha ko'ngilga xoh ijobiy xoh bir salbiy hayotda ta'sir qilgan bir voqealarni aktyorlikdan ko'rsatib olyapman, lekin uni hayotda ko'rsatmayman. Keyin yana bir jihat, Doniyor, misol uchun mana o'zingiz aytdingiz, o'sha xafaligimni sirtimga chiqarmaslikka harakat qilaman. Endi o'zingiz ham birovni ranjitib qo'ygan paytingiz bo'lganmi o'sha o'zingiz bilmagan holdami yoki ataylabmi? Men bu narsaga birinchi navbatda e'tibor qilaman. Kim bilandir oddiy bir so'rashib salom alik qilishdan boshlab to shunchaki bir munosabat, bir suhbat jarayonida ham hech qanaqa mana shu o'zganing ko'nglini og'ritib qo'ymaslik yo'lini qilib, zero u ko'nglini og'ritadigan gap bo'lsa ham, xoh u tanqid bo'lsa ham, shuni shunaqangi chiroyli bir ani gulga, ya'ni guldasta o'rab shu narsani aytishga harakat qilaman, ko'ngilliga tegib qo'ymaslik harakating. Chunki ko'ngil nozikida butun umr qolib ketishi mumkin. Ko'ngil ko'ngildan butun umr qolib ketishi mumkin insonni. Shuning uchun endi mana qo'shiqlaringizni tinglaganmiz. Repertuaringiz asosan sevgi muhabbatni madh etadi. Endi yana ma'lum bir mavzular bordi, lekin o'sha tarbiyaviy mavzularga qo'l urish payti kelmadimi ki? Tarbiyaviy mavzular boshlaganman. Siz uni endi uni tarbiyaviy jihatdan anchadan beri uyga studiyaga bormayapman. Shuning uchun boshlaganman. Yo'q, bitta borishda emas. Uni hali xalqqa juda ko'rsatib o'rganim yo'q, ya'ni taqdim qilganim yo'q. Odamlar degan odamlar, ya'ni bu qo'shiqda odamlardagi bo'layotgan hozirgi kundagi global mavzular yoritilgan. Uni ham yoshlar radiosiga birinchi bo'lib taqdim qilaman. U yerda albatta biz kutamiz buni. Endi haligi turfa yo'nalishlarda dedik. Albatta. Kuylaydigan dedik. Shu 1-2 ta 3-ta yo'nalishni hozir taqdim etib bersak, to'g'ridan to'g'ri bo'ladimi? Bo'ladi. Misol uchun Sultonali Rahmatov bilan ishlagansiz. Sevgilim qo'shig'ini. Nafaqat sevgilim, ancha muncha jarayonlar, ko'p qo'shiqlar albatta, uzoq. Va u yerda asosan o'sha haligi opera yo'nalishdagi ovozingizdan keng tarzda foydalanilgan. Ba'zi asarlarda shunaqa. Ha. Endi men ko'proq o'sha asarlarni kuzatganman. O'zingizning ijodingiz bizni shu odatiy estradamizga, zamonaviy estradamizga to'g'ri keladi. To'g'ri. U yerda opera emas, akademik yo'nalishida shu endi ha, u ham bor. Akademik yo'nalishida, akademik yo'nalishida kuylaganmiz. Endi asarlar shuni talab qiladi. Masalan, mana ustoz Sultonali Rahmatov shunaqangi bir orkestr bilan, orkestrovi musiqiy sayqal bilan bir kuy bastalagan bo'lsa, u yerda shunchalik bir lirik aytish yoki bir estradniy qilib aytish talab qilinmaydi. Demak, shuni hozir ko'ramiz. Doniyor G'oyipov to'g'ridan to'g'ri efirda bir qator kuylab o'tsinlar shu hamma yo'nalishlardan, o'zlariga yaqin yo'nalishlardan. Qaysi biri ma'qul? Xo'p. Mayli, jaz yo'nalishida bir jaz bo'lsin. Bitta o'taylik. Aytyapman-ku, yo'nalishlar ko'p deb. I'm travel far the sweet night and days and book I wanna see to your love and the I said you love my tree by the sight you love when days that you and my let you and I love you want to give that you love my love the seen tree the sight you love. Bu endi jazz. O'zim ham berilib ketdim. Kutilmaganda bo'ldi bu. Ha. Xo'p, endi o'sha boya aytganimiz akademikmiz. Yo'nalish. Xo'p, akademik yo'nalishda
Qani, marhamat. Siempre que te pregunto de cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás, quizás, quizás. Ana, juda zor. Mayli, mayli. Tinchi ham. Dil ki pyare, dil ki pyare. Zor. Xo'p, endi ya bir narsaga ko'zim tushgandi. Qayerdadir bir restoranda kichkinagina bir ijodiy ishni suratga olayotgandingiz. U sof o'zbekcha qo'shiq edi. Ha. O'shandan ham. Faqat mana bu yordamida endi cholg'u o'larman. Nima yoqsa o'shani yordamga qo'shing. Oydin tunda bog' ko'changdan ot o'ynatib o'taman. Radadadadadan. Oydin tunda ey bog' ko'changdan ot o'ynatib o'taman. Radadadadadan. Ko'zim chib bir darchaga qo'shiq aytib o'taman. Hamon o'shali bog' ko'changdan ot o'ynatib o'taman. Radadadadada. Ey hamon o'shali bog' ko'changdan ot o'ynatib o'taman. Radadadadada. Ko'zim chib bir darchaga qo'shiq aytib o'taman. Ha, Nodirbek Tursunovdan qo'lat olsizlar qo'shig'ini. Yo'q, Nodirbek Tursunovga men taqdim qilganman bu qo'shiqni. Juda ham yaxshi. Nodir akamizga alangali salom. Salomlar. Bizni umumiy tanishimiz, qadrdonimiz, akamiz, ustozimiz desak ham bo'ladi bemalol. Va Doniyor, endi bugun bir emas, ikkita qo'shiq olib kelgan ekansiz bizga. İkide yenge koşu aldık. İkide yenge koşu. Bittesini içtik. İçtik. Yende şu ikincisi gel geldi. Ve koşuğunu dinle olaylık. O zaman hazı birinci mertte dinleyme. Ana bundan keyin beymalal bafırca sıkıntı devam ettiremiz. Sevişerdik ikimiz. Bor edi de mihrimiz. Aylendik mi armanga. Ayrılamız nige biz. Hasta bulup aldığında. Aciz idim aldığında. Yoshlar radiosi. Ha, dinlayotganingiz Yoshlar radiosi, Yoshlar radiosida ko'ngil dasturi. Mehmonimiz esa xuddi mana shu qo'shiq ijrochisi Doniyor G'oyipov. Xonanda, aktyor dedik hozir. Doniyorni o'zi ham kulib qo'yapti. Doniyor endi aktyor bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi-da, endi bitta obrazdan ham ko'raylik endi. Eshitaylik bo'ladi aniqroq. Men ko'raman. Kamoliddin. Farg'onaga borishga to'g'ri kelib qoldi. Xo'sh. Farg'onaga borib butun vodiy ahlini mana shu ko'ngil dasturining muxlislarini bir Toshkentga chaqirib, bir muxlislar bilan bir didor, uchrashuv kechasini uyushtirish kerak bu yoqqa. Juda zo'r. Men roziman. Rozi bo'lsangiz, demak ishni boshlaymiz. Lekin aytib qo'yay. Yo'l kirani men o'zim to'lab boraman. Haqiqiy farg'onaliklarga, vodiyliklarga xos gap bo'ldi. Chunki juda ham bir mehmon do'st joy. Doniyor umuman ijod shunaqa narsaki, endi hammasiga ulgurish ham qiyinda. Men hozir sizga yangi o'sha ish grafigi qo'shildi-da. To'g'ri mi? To'g'ri. Endi qanday ulguryapsiz? Juda qiyin bo'ldi, to'g'risi. Juda eng aniqi og'irli nuqtaga urdingiz yana. Bu hech kim bermagan savollarni aytasi. Nima qilib o'tiribmiz endi? Iloji yo'q, ulgurmasdan iloji yo'q. Hattoki birikda borishlik joylardan qolib ketyapman, to'g'risi gap. Chunki rejim sal shunaqa bo'lib qoldi. Hozir endi suratga olish ishi shunaqaki, ko'p inson ovora bo'ladi-da u yerda. Shunaqa. Sizni boshqa ishlaringiz bir o'zingizga taalluqli bo'lishi mumkin. Shunaqa. Undan tashqari hozir davlat ishida shu Ichki ishlar vazirligi badiiy jamoasida faoliyatimni boshlaganman. U yerda ham bir
vatan ruhida, o'sha vatanparvarlik ruhida ansambl bilan yaxshi bir repertuarlar shakllantiryapmiz. Shu ham bir rejimga rejim qo'shilgan, bu yerda har kun syomka, serial syomkasi. Endi iloji yo'q. Shu narsaga qodir qilgan ekan Allohimiz. Harakat bizdan bo'lish kerak. Endi ish faoliyatida yana ko'ngilga chekinamiz. Qaysi ma'noda? Men yaxshi bilaman, shiringina oilangiz bor va eng asosiysi volidangiz borlar. Onam bor. Ular qanday qarayaptilar yangi talqinga? Yangi talqingami? Juda ham ijobiy qarayillar. Ular menga ishonadilar. Birinchi navbatda menga shu onamni ko'nglidagi gaplari senga ishonaman bolam. Sen buni uddalay olasan deydilar. Birinchi motivatorlar. Birinchi navbatdagi menga eng katta kuch beradigan menga har doim shu to'g'ri yo'l ko'rsatib, meni ilhomlantirib, har doim yo'lga, ko'chaga kuzatadilar duo bilan. Shuning uchun onamni borliklariga Allohimga shukr aytaman. Onalar bor bo'lsin. Albatta. Onalarimiz bor bo'lsin. Doniyor, yana bitta gap. Mana misol uchun muxlis bir 400 nafar, 500 nafar insonni qarshisiga chiqadi-da san'atkor, xonanda. Eng kamida ham baribir u 10liklardan ko'p bo'ladi u son. Albatta. 100 ta deylik, birdek qabul qilinadi. 1000 ta de endi o'shani vahimasi ortadi. Va xuddi shunga o'xshab mas'uliyati ham ortadi. Mas'uliyati ham. Va 100 ta tomoshabindan 100 xil bo'lsa fikr, 1000 tasidan 1000 xil bo'lishi ham hech gap emas. To'g'ri. Har xil baho berishadi, har xil talqin qilishadi san'atkorlarni. Ijrolaridan boshlab hayotlaridagi ikir-chikirlargacha. Hammasigacha ham shunaqa. Shu muxlislar auditoriyasiga Doniyor G'oyipov nima degan bo'lardi? Ko'p qirrani ko'rib chiqqan, hozir sinovdan o'tkazgan san'atkor sifatida. Chunki bilasizmi bu savolni nega berdim, hozir aniqlashtirib qo'yay. Endi qo'shiq aytishni tashladingizmi degan gaplarni o'qidim Instagramingizda va bu narsani bugungi intervyu uchun tayyorlamaganman. Shunchaki o'sha Instagramda siz bilan yaqin muloqot qilib turamiz odatda. Va shu jarayonda men ko'rganim, endi tashlamang deganlar ham bo'ldi. Xuddiki Doniyor G'oyipov chiqib, men ertaga xonandalikdan ketaman, bo'ldi, aktyorlik zo'r ekan degandik. Yo'q. Men bir narsani aytib o'tishim kerak. 3-chi zo'r savol berdingiz. Agar bugun qaysi savollar zo'r bo'lsa, hamma savollaringiz zo'r bo'ldi degan bir to'xtamga kelardim. Yo'q, men xonandalikni tashlamadim. Xonandalik men uchun birinchi navbatda san'at yo'nalishida. Aktyorlik qachonki xonandalikdan orttirgan vaqtlarimda aktyorlikka davoyim bor. Va mana shu tinglovchilarga, tomoshabinlar yoki bir auditoriyaga shuni aytgan bo'lardimki, san'atkorga, ijodiga va ijrosiga har doim har tomonlama did bilan yondashsa va o'rinli tanqid qilsa, buni ijodkor qabul qiladi. Ba'zida kuzatib qolaman, o'rinsiz tanqidlar bo'ladi. Ya'ni nima uchun bunaqa deyapsiz? Qaysi joyda nima bo'ldi desa, umuman boshqa fikr bildiradiki, o'rinsiz. Uning uchun o'zini didini ozgina o'stirish harakatini qilsa auditoriya, charxlab olish kerak. Albatta, nimani talab qilish kerakligi bo'lsa, mana shu ijodkor shunga qarab, talabiga qarab ijod qiladi. Rejissyorlar o'sha aktyor ochilishi uchun juda ham bir katta vazifani o'tab berishadi. Albatta. O'sha hattoki sizku mana yangi boshlagansiz-u, yulduzlardan ham bo'lmayapti, chiqmayapti deb turaverishadi. Bo'ladi. O'sha kerak. Sizga necha baho qo'yishdi 5 ballik tizimda? Mana hozirgi kundagi ayni paytda olayotgan serialimiz Intiqom alangasida rejissyor Abdulla Tolipov juda ham mahoratli, yosh, lekin juda mahoratli va praktichni deydi, ya'ni amaliyoti ko'p rejissyorlarimizdan. Har bir obrazni rol ijro etishidan avval ko'rsatib beradi. Boshlarida ko'rsatib berardi, lekin hozir ko'rsatmayapti. Savol konkret qo'yildi. Ya'ni rejissyorlar umumiy hozir bitta Abdulla Tolipov bilan ishlamadingiz-ku? Ha. O'sha umumiy rejissyorlar sizga
necha baho qo'yishdi 5 ballik tizimda va sizni o'zingizni o'zingizga bahoingiz qanaqa? 5 ballik sistemada bo'ladigan bo'lsa, oddiy maktab tizimida-da, endi siz bilan biz o'qiymiz. Rejissyorlar agar 5 qo'ymasa, meni o'ynatishmaydi. Xo'p, o'zingiz? O'zimniki hali 4 ga yaqinroq bo'lsa kerak. Yaqinroq, ha? Har holda o'ynayapmiz-ku deng. Chunki yana hali bor o'zimdagi kamchiliklarim. 4-chi agar loyihaga o'tilsa, demak 4 baho bo'ladi kamida. Shunaqa bo'lsa kerak. Shunaqa desak bo'ladi. Albatta. Xo'p, endi mana onangiz haqida so'radik. Ijod haqida albatta so'raymiz. Ko'ngil haqida so'radik. Doniyor G'oyipov nima haqida so'rashlarini xohlagan bo'lardi? Ko'p narsani xohlaymiz ba'zida. Yo'q. Ko'p narsani xohlashimiz boshqa, lekin mana shu savol bo'lsa edi, shu savolga bajonidil javob bergan bo'lardim degan bir o'zida talqin bo'ladi-yu, ichki tayyorgarlik bo'ladi-yu. Ichki xotirjamlik degandek. Endi ba'zida o'ylanib qolaman, shunaqa savol berilsa, nega shu savolni berishmadi? Degan savol. To'g'risini aytaymi Komoliddin aka? Mana bugungi bergan boyiga 3ta aynan sanab o'tgan savollaringizni bekorga aytib o'tmadim. Zo'r savol bo'ldi, berilmagan savol bo'ldi. Agar shu savollaringizni bermaganingizda mana shu savollar nega, mana shu savollarni berishingizni so'rar edim deb bemalol aytgan bo'lardim. Endi bir kichkinagina sirni ochamiz. Endi uni o'zi hech qanaqa sirligi ham yo'q. Endi efir orqali bo'lgani uchun aytayapman. Biz Doniyor G'oyipov bilan hayotda sansirashib gaplashamiz, ya'ni xuddi aka-ukadekmiz. Albatta. Va odatda hozir efirdagi savollarni aytayaptilar-ku, men hayotda ham assalomu alaykum va alaykum assalomdan keyin ham o'sha kutilmagan savolni berib qolishim mumkin, faqat u narsa hazil aralash va o'zaro bo'ladi. To'g'rimi do'stlar? To'g'ri, to'g'ri. Kutilmaganda hayotda ham shu Komoliddin Muhiddinov ajoyib savollar berib qoladi va hozir javoblik bo'lishga harakat qilaman. Albatta, eng keraklisi biz bir-birimiz bilan ko'rishganimizda har doim xursand, yaxshi kayfiyatda bo'lamiz. Faqatgina 2 yil oldin bo'lgan bir voqea bundan mustasno, ya'ni meni uyimda ma'lum bir o'sha qayg'uli voqea bo'lgandagina biz boshqacha salomlashganmiz, lekin ungacha qayerda ko'rsak, xursand, yaxshi kayfiyatda ko'z tegmasin. Va yana bir narsani aytmoqchimiz, o'sha ijodiy qandaydir bir yaqinlik bor ko'ngilda, to'g'rimi Doniyor? Albatta, mana hozir ko'ngil dasturida buni aytish kerak. Albatta, mana siz bilan bo'lgan bizni hayotiy jarayonimizda ba'zi bir shunaqa voqealar bo'lgan, o'xshashligimiz bordi. Ha. Shuning uchun har doim ota-onalarimizni qadrlashimiz kerak, qadriga yetishimiz kerak. Ota-ona bu misli ikki qanotimiz. Bir qanotimiz yo'q bo'lsa, ikkinchi qanotda qiynalamiz uchishga, lekin harakat qilishimiz kerak. Onalarimiz sog' bo'lsin. Mana shuncha gapni gaplashdik va aylanib o'rgilib yana shu onalar mavzusiga taqaldi. Albatta. Juda bir qo'shiqlarni ichida eng saralari menimcha onalarga atalgani bo'lsa kerak. Xuddi shunaqa. Agar adashmasam, Instagram profilingizda ham eng oxirgi qo'yilgan video mana shu qo'shiq bilan qo'yilgandi. Shu hozir oxirgi vaqtlar o'zbegimizning yaxshi kunlarida asosan onalarimizni tug'ilgan kunlari, onalarni bir yubiley kechalarida, hatto nikoh to'ylarida ham onalarga e'tibor oldinlari love star ila qo'yishardi. Hozir onaga e'tibor qilishib, mana shu ona qo'shig'imiz bilan taklif qilishyapti. Yaratganga shukrlar bo'lsin, kim yer yuzida tabiatning gultoji hazrati inson bor. Hazrat inson bor ekan, mehr bor, muruvvat bor, mehr bor ekan, muruvvat bor ekan, onajonlar bor. Dastur so'ngida yog'dirilgan maqtovlar hamisha bu bor maqtovlar. Va yakunda ham Doniyor G'oyipov ijrosida onajonim taronasi dasturimizni yakunlab beradi. Doniyor G'oyipovga rahmat, barcha ijodiy jamoamizga rahmat va albatta muxlislarimizga rahmat. Yovdiz tashlab qo'ymagan, doim meni o'ylagan, onajonim bor bo'ling, mehribonim bor.